ölgen ölmeganımda işim gem diye yok. Kiyin bana hele bitti maşinam var, işki. Şu maşinanı satışka nima kıldım. Maşinanın dokümanlarını takladık. Hayotda kutilmagan vaziyatlarga ko'p bor duch kelish mumkin. Hatto shunday tasodiflar bo'ladiki, ular bir umr shirin xotiraga aylanadi. Biroq yakka bog'lik 76 yoshni qarshilagan Hasan bobo Hakimovning tasodifi butunlay boshqacha bo'lib chiqdi. Latarusda bitta kichkina xona, bitta xonasi bor ekan, bir opa. Nima qilar shunday? Keyin u bichara o'tirib qilib, hamma narsani yozdi. Oluvchisiz, sotuvchi biz. Ismingiz, familiyangiz, men shu. Shunday ochdi kompyuterda. Qizil nima chiqdi? Hasan bobo ushbu qizil belgining nima ekanligini avvaliga tushunmadi, biroq notariusning tushuntirishidan so'ng yoqasini ushladi. Ya'ni kompyuterlardagi ma'lumotlarga ko'ra u allaqachon vafot etgandi. O'lgan hisobida qizil tili ekan. Kelib bo'lsa yashil tili ekan. Voqealarning bevosita ishtirokchisi bo'lgan otaxonning turmush o'rtog'i Mag'firat Momaxakimova ham bo'lib o'tganlardan taajjubga tushadi. Siz tiriksiz haqiqatdan bo'yiga qarab gapiryapsiz, haqiqatdan tiriksiz dedi. Lekin sizda dedi, kompyuter o'lgan deb aytyapti dedi. Bizlar dedi hech qanday narsa qo'l qo'yib berilmaymiz dedi. Shundan so'ng Hasan bobo tirikligini isbotlash uchun harakatga tushadi. O'zi bilan bog'liq ma'lumotlar tekshirilarkan haqiqatlar oydinlasha boshlaydi. Biz surishtiruv olib borganimizda, ya'ni o'sha hamkor tashkilotlar bilan pasport stol tizimini tekshirganimizda Hakimov Hasan ikkita qora borligi aniqlandi. Bittasi Samarqand tumani, Samarqand viloyati, Samarqand tumanidagi, ikkinchisi Qashqadaryo viloyati, bizni Hasan buvamiz. Samarqand viloyatidagi, ya'ni o'sha Hakim Hasan vafot etganligi, 2015-yilda vafot etganligi aniqlandi. Ushbu fuqaroni PNFL, ya'ni yagona identifikatsion raqami, o'sha fuqaroga beriladigan raqam ikkita fuqaroga ham biriktirib ketilganligi sababli tizimda o'lgan deb bitta identifikatsion raqam biriktirib ketilgan. Biz boshqarma xodimlari birgalikda o'sha personallashtirish markaziga xat qildik va o'sha xat asosida personallashtirish markazidan ushbu fuqaroni o'sha tug'ilganligi bo'yicha, haqiqatda hozir hayot ekanligi bo'yicha PNFL, ya'ni o'sha identifikatsion raqamini alohida ajratib olib, ushbu fuqaroni murojaatini ijobiy hal etdik. Olib borilgan o'rganishlardan so'ng 22 noyabr kuni Davlat xizmatlari agentligi Qashqadaryo viloyat boshqarmasi, Davlat xizmatlarini raqamlashtirish bo'limi hamda boshqarmaning fuqarolik holatlari dalolatnomalarini yozish organlarini ustidan nazorat qilish shubasi tomonidan Hasan bobo bilan bog'liq tushunmovchilik bartaraf etildi. Bugun Hasan bobo bo'lib o'tgan hodisalarni tabassum bilan tilga oladi. O'g'il-qizlar ham kulishib hangomalashadi. Hasan bobo esa tirik ekanligidan xursandligini aytarkan, hech kimdan xafa emasman dedi biz bilan xayrlasharkan.